Shaxsan o'zim bunaqa uslubda qurilgan uyni birinchi marta ko'rib turibman. Toshkentda bir dona, ya'ni bu uyimizni analogi hali yo'q. Эксклюзивный видеообзор bo'ladi. Xudo xohlasa, yaxshilab joylashib, choy, kofe damlab olinglar, ketkazgan vaqtinglarga achinmaysizlar. Uyimizni fasadini qaranglar. Kirib kelishinglar bilan любой bitta odam diqqat e'tiborini tortadigan uy bo'lgan. Har doimdek kelinglar. Sizlarga kirishdan boshlab ko'rsatib beraman. Asosiy kirish darvozamiz отпечатка largacha qo'yilgan. Bu yoqda ko'ryapsizlar, bemalol ikkita Tahoe mashinalar bo'lsa ham sig'adi va elektromobil uchun mana shunaqa joylar tashlab ketilgan. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana shunaqa o'tiradigan мягкий zonalar qilib qo'yishgan. Mana buni bitta o'zinglar baho beringlar. Hattoki yerlarga ham подсвечник lar o'rnatib tashlashgan. O'zinglar ko'ryapsizlar, uyni fasadiga o'zinglar bitta niyat qilib layk bosib qo'yinglar. Bu uyimizni fasadi 10 yil, 20 yil o'tgandan keyin ham o'z uslubida qoladi. Ya'ni uyimizni ichini ranglarini o'zgartirsanglar bo'ladi, lekin mana shu uslub o'zini trenddan hech qachon chiqmaydi. Ana endi sizlar bilan basseyn qismiga o'tamiz. Ya'ni bu yoqda bizada uyimizni basseyn qismi, uyimizda basseyn ikkita, ya'ni bu yozgisi bo'lsa, podvalda ham basseyn joy, basseyn saunalargacha turibdi. Bu yoqni ko'ryapsizlar, basseynimiz ham isiydi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, bu yoqdan tepaga, ya'ni ikkinchi etaj va verandaga chiqib ketsak ham bo'ladi. Bu yoqda yozgi oshxona, yozgi oshxonamizda ham ko'ryapsizlar. Barbekyu zona, qozonlar, xullas ayollarimizni mazza qilib tayyorlash uchun hammasi komfort qilishgan va bu yoqda ham мягкий zona qilib qo'yishgan. Ana endi bu go'zal uyimizni sizlar bilan birgalashib ko'rib chiqamiz. Qani, ketdik. Bu esa bizning uyimizni, ya'ni kirib kelish xoll qismi. Mana bunga qaranglar. Yo, mashalloh. Akalarimiz mana shunaqa эксклюзивный uylarni quraverib, уже san'at darajasiga olib chiqib qo'yishibdi. Qaranglar, bu uyga kirgan mehmoninglar, ishoninglar, bu holda o'tirib qaytib chiqqisi kelmaydi. Bir dona Alisa orqali hamma joy, ya'ni pardadan tortib televizor, kolonka, hamma narsani boshqarsanglar bo'ladi. Увлажнитель larni ham o'zinglar bitta baho berasizlar. Oyog'imizni tegi Eron toshlari bilan qilingan. Manga yoqqan jihati bilasizlar, mana умный дом da mana bundan ustiga bossanglar hamma приложение, ya'ni ovqatlargacha mana shundan zakaz bersanglar bo'ladi. Bu yoqda qaranglar, holda mana bu yoqqa keladigan bo'lsa, мягкий divandan tashqari mana shunaqa o'tirib taomlanish uchun joylar qilib ketilgan. Bu yoqdan yozgi oshxonaga to'g'ridan to'g'ri chiqsak bo'ladi. Mana boyagi spa zona, hovlidagi basseynni va bu yoqni qaranglar. Manga plyus tarafi yoqqan joyi mana, ya'ni раздвижной oynalar bilan ham yopib qo'ysanglar bo'ladi, hidi chiqmaydi va mamitlari hammasi tosh qilingan. Полностью texnikamiz bo'sh. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, kofe qo'yadigan apparatlargacha, duxovkagacha, посудомойка gacha, xullas ayollarimizni mazza qilib bu yoqda shirindan shakar taomlar tayinlashligi uchun hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Hamma визуальный chiroyli keng ko'rsatish uchun mana shunaqa ko'p joylarda ko'rsanglar bo'ladi, oynalar ishlatilgan. Bu tarafga keladigan bo'lsak, bizani birinchi etajimiz uchun ajratilgan санузел, санузел ni ham ko'rasizlar. Detaliga e'tibor bilan mehr berishganligi shundoqqina ishligidan namoyon bo'lib turibdi va shu xonamizni yonginasida birinchi etajimizda uchun ajratilgan yotoqxona. Yotoqxonani o'zinglar bitta baho beringlar. Shaxsan menga juda yoqdi. Shuni orqasiga keladigan bo'lsak, mana shunaqa noutbukinglarda ishinglar bo'ladimi, yozadigan ishinglar bo'ladimi, qaranglar, mini kabinetda masalan. Bu yoq tarafiga keladigan bo'lsak, bu xonamizda uchun ajratilgan гардеробный si, гардеробный si ham hammasi под заказ, именно mana shu xona uchun yasalgan. Va bizani mana shunaqa Bu esa uyimizni санузел qismi. Санузел qismiga ham o'zinglar xolis baho berasizlar. Santexnikaga keladigan bo'lsak, Groy firmasiga tegishli, ya'ni немецкий apparatura yig'ilgan. Ko'ryapsizlar, ranglari ham juda ham chiroyli qilib terilgan. Uyimizni mana ottochentasini ko'ryapsizlarmi? Полностью 3D effektiga ega, hamma xonalarni o'zini ichida datchiki bor, ya'ni теплый пол larni mana shu orqali boshqarsanglar bo'ladi. Ana endi kelinglar, sizlar bilan uyimizni zal qismiga birgalashib sayohat qilamiz. Uyimizni zal qismini ham ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli. Har bitta mashinani o'zini dokumenti bo'lgandek, bu uyimizni ham ko'rasizlar, noldan boshlab nima qilingan, xonalarni interyeri, планировка si hammasi mana shu kitoblarda mavjud. Kelib ko'rsanglar ham bo'ladi. Ana endi kelinglar, keyingi xonalarni ham ko'rib chiqamiz. Kiraverishimizda mana shunaqa shkaf, ya'ni oyoq kiyim, kiyim ilish uchun joylar tashlab ketilgan. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, итальянский shpon, o'zinglar bitta baho berasizlar. Mana buni ham hammasi tosh qilingan. Juda ham shaxsan men bunaqa shponni ko'rmaganman. Ana endi ketdik ikkinchi etajga. Bu esa bizani ikkinchi etajimizda. Ikkinchi etajimizdagi shu rakursdan o'zinglar bitta baho beraylik. Qaranglar, ikkinchi etajimizda mana shunaqa mini xoll qilib qo'yishgan. Mana shu rakursga o'zinglar xolis baho beringlar. Qaranglar, holimizni ko'ryapsizlar va mana bu joyiga o'zinglar bitta e'tiboringlarni qarasanglar, oyna qilingan. Bu oyna nimaga qilingan? Визуальный xonani yanada keng qilib ko'rsatishini. Mana shu xoll xuddi birki mana shu yoqda ham paydo bo'lyapti, ko'rasizlar. Но birinchidan, shundan ikkinchi etajga chiqishinglar bilan xuddi birki katta joyga tushib qolgandek bo'lasizlar. Kelinglar, zinani yonidagi xonadan boshlab sizlarga birinma ketin ko'rsatib beraman. Hamma joyi tosh, ko'ryapsizlarmi? Mehrga qo'shib pulni ham ayashmagan, bekorga aytmadim. Bu bizada bolalar yotoqxonasi, bu yoqdan balkonga chiqsak ham bo'ladi va mana bu eshiklarni ko'ryapsizlar. Hozir shunday yopib ko'rsataman-da, qaranglar, uzoqdan qaraganda mana bu shkaf bilan bir xil stilda bo'lib ketgan va mana санузел iga ham o'zinglar bitta baho berasizlar. Включатель lari ham bor, ishoninglar. Allon balo qimmat включатель lar bo'lib yotibdi. Har bitta xonada mana shunaqa теплый пол li datchiklari o'rnatilgan va ottocentani ham o'zinglar aytdimu, 3D ottocenta surtilgan. Shponni eslatib o'taman, итальянский, mana hamma joyi shpon. Ko'rasizlar? Итальянский bunaqa sifatdagi shponni birinchi marta ko'rib turibman. Kelinglar. Shu xonani ham sizlarga bitta ko'rsatib beraman. Bu xuddi shunaqa birinchi etajimizdagi xona, ya'ni o'zini ichida mana shunaqa garderoblari, mana shunaqa ish stolchalari, ya'ni bu yoqda kitob o'qisanglar bo'ladi, noutbukinglardan foydalansanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa eshiklar. Har bitta eshik, endi narxini sizlarga qiziq bo'lsa, 2200 dan har bitta donasi. Mana eshikni ko'ryapsizlar, xuddi shunaqa narxda bitgan. Texnikani eslatib o'taman, Grohe firmasi, ya'ni немецкий apparatura. Ko'ryapsizlarmi? Hamma yoq datchik bo'lib yotibdi, умный дом va bu yoqdan to'g'ridan to'g'ri terrasaga chiqib ketadigan, ya'ni u ikkinchi etajimiz uchun ajratilgan xona. Bu yoqdan tepa, ya'ni to'rtinchi etajga va bu yoqga pastga ham tushsak bo'ladi. Shuni yonida bizada oxirgi xonamiz, ko'ryapsizlar. Bu xonaga kirganingizdan keyin sizlarda savol tug'ilishi mumkin: bu xona nima, санузел i yoki garderobi yo'qmi deb. Shaxsan man ham bu xonaga kirib shunaqa deb o'ylovdim. Egalari ko'rsatishdi va marhamat, mana buni go'zalligiga o'zinglar bitta baho beringlar. Garderobi alohida, санузел i alohida va mana qaranglar, birinchi marta kirayotgan odam bu yoqda санузел yo'q ekan deb o'ylashi mumkin. Shaxsan aytyapman, man o'zim ham shunaqa deb o'yladim. Va bu yoqdan ham qaranglar, bu yoqni ham eshigi ochiladi, bu yoqdan ham chiqib ketsanglar bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Har tomonlama balkonga eshik tashlab ketilgan. Ana endi sizlar bilan birgalashib terrasaga yo'l olamiz. Qani, ketdik. Bu esa bizani uyimizdan terrasa qismi. Terrasa qismini to'liq ko'rib chiqishdan oldin kelinglar, man sizlarga zo'r narsani ko'rsataman. Mana buni qaranglar, mazza qilib mana bu yerda yotadigan joy bo'libdi. Undan ham plyusini aytaymi, tashqarida 10-15 gradus sovuq bo'lsa, minus havodan qo'rqmaydigan jakuzi, ya'ni mazza qilib mana shu yerda o'zi 40 gradusni beradi. Gidromassajlarni olib mazza qilib yotadigan joy bo'libdi. Ana endi kelinglar, sizlar bilan birma ketin bu terrasamizni to'liq обзор ini qilamiz. Manga xonalardan ham ko'proq, ayniqsa mana shu terrasa yoqdi. Nimaga desanglar, hozir man sizlarga plyuslarini sanab beraman. Mana bu chiroqlarni ham ko'ryapsizlar, bekorga bunaqa past освещение qilinmagan. Mazza qilib relaks zona bo'lgan, dam oladigan joylar uchun mana shunaqa past qilishgan. Bu yoqda ham o'tiradigan joylar, barbekyu zonalar qilingan, полностью Alisa sistema va e'tiboringlarni bitta kameraga qaratinglar. Hovlidan boshlab nechta joyda kamera bo'lsa, hammasi podvalga ulangan, podvaldan har bitta xonaga ketilgan. Ya'ni o'zingizni спальня ngizdan boshlab bemalol tepadagi terrasani ham ko'rsanglar bo'ladi. Ana endi kelinglar, sizlarga bu yoqdan ko'rsatib beraman. Hozir ikkinchi etajni ko'rib chiqdi-yu, xonani, ya'ni спальня da mana to'g'ridan to'g'ri balkondan terrasaga chiqsak ham bo'ladi va shu bilan pastga, ya'ni birinchi etajga tushib ketsak ham bo'ladi. Bu terrasamizni umumiy hisobda 50 ta odamni ko'rmadim deydigan terrasa. Nima desanglar, bu yoqga 10 ta ketadi, nari yoqda yana 5 ta ketadi. Mana shu yerda o'zidan bir 15 ta odam ketadi. Menga eng zo'r yoqqan joy mana shu joy bo'lgan. Bu eng zo'r plyus tarafi, qishda shunaqangi bilinadi. Qaranglar. O'zinglar bitta baho beringlar. Bitta kofeni damlab olib, dildan suhbat qurishga mana shu joyga bitta niyat qilganlar okalar, shu joyda layk bosib qo'yamiz. Mani ham uyim xuddi shunaqa sharoit qilib qo'yaman deganlar laykni ayamay bosib tashlaymiz. Menga shaxsan yo'qdi, qishda ayniqsa, ishoninglar, mazza qilib o'tiradigan joy bo'lgan. Buni tepasi ham nima desanglar, bu yoqqa xohlasanglar ko'rpacha solib uxlasanglar ham bo'ladi, xohlasanglar tapchan qilsanglar ham bo'ladi. Lekin ko'rasizlar, har bitta joydan unumli foydalanishgan va bu yoqda kondyorlar, ya'ni o'sha joylari bekitilgan. Ana endi uyimizdan podval qismiga yo'l olamiz. Podvalni ham ishoninglar, sizlarga aniq bilaman, yo'qot. Qani, ketdik. Bu esa uyimizni podval qismi. Ishoninglar, podvalga shuncha mehr berishganini mana shu uyda ko'rdim. Qaranglar, mana bu yerda bargacha qo'yib qo'yishgan, muzdek mojitolarni olib, mazza qilib, oila davrasida mazza qilib dam oladigan zona bo'libdi. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Mana bu мягкий mebellar ko'ryapsizlar, mana shu turishni o'zi 30 ming dollar. Nimaga buncha qimmat desanglar, Londondan eksklyuziv mana shu uy uchun yasattirib olib kelingan. Bilgan odam biladi, Timothy Oldman brendiga tegishli. O'zinglar ko'ryapsizlar, mana shu, hattoki mana shu ham falon pul turadi. Endi har bittasini narxini aytib sizlarni vaqtinglarni olmayman. Mana shunaqa ko'ryapsizlar, мини бильярдный zona. Va bu yoqqa keladigan bo'lsak, тренажёрный zalimizgacha tayyor turibdi. Endi olgan odam yana ko'proq joylarni band qilsa bo'ladi, ya'ni обстановка ni to'ldirib tashlasa bo'ladi. Bu yoqda personal xonada kamera наблюдения qo'yilgan. Va bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, uyimizni spa zonasi, ya'ni podval qismidagi spa zona. Bu basseynimiz ham isiydi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, финский sauna, o'zini ichida dushlari bilan. O'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Va qaranglar, bittada tushganda ko'z ilg'amaydi, lekin bu yoqda санузел gacha ham bor, podvalgacha санузел qilib qo'yishgan. Aytyapmanu, o'zim uchun deb mazza qilib sharoitlar qilib qo'yishgan. Va mana bu joyga bitta qaranglar, buni ham ko'ryapsizlar, bu ovoz orqali, ya'ni mana jim tursanglar, jim turadi, mana o'ynaydi, ko'ryapsizlar kubiklari, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu esa bizani прачечный qismimiz, ya'ni kir moshina va o'zini yonida сушилка largacha tayyor turibdi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana apparaturaga o'zinglar bitta baho beringlar. Mana san'at asarini qaranglar, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu esa bizani uyimizni yuragi, ya'ni котельный qismi. Mana eshigini ko'ryapsizlar, birinchi ko'rishim bilan Titanikdagi eshiklar boru, o'shani esimga tushirib yubordi, lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, tashqaridan, ya'ni yozgi oshxonadan to'g'ridan to'g'ri pastga tushsanglar bo'ladi. Uyimizni ko'ryapsizlar-yu, ishoninglar, o'zim uchun deb qurilgan, inshaalloh, to'rt etajli эксклюзивный uy. Toshkentda hozircha bitta, ishoninglar, hech nimadan pulni ayashmagan, mebeldan tortib hamma narsasini o'zimga deb qilishgan. Lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Mirzo Ulug'bek rayoni, центр Луначарский da turibmiz. Inshaalloh, mana shu videoni ko'rib turib layk bosgan har bir insonga eng kamida mana shunaqa fayzli xonadonlarda ota onasizlar mazza qilib yashashlik nasibi ro'za aylasin. Bu videoni eng yaqin jigaringizga bitta layk bosib jo'natib qo'ying.